Maktabgacha ta'lim sohasida kadrlar tayyorlaydigan yetakchi oliy ta'lim muassasalaridan biri Puchon universiteti tashkil etilganiga 5 yil to'ldi. Sana munosabat bilan universitetda axborot texnologiyalari yo'nalishida yangi kampus foydalanishga topshirildi. Jarayonlardan muxbirimiz xabar qiladi. Puchon Universiteti poytaxtimizda joylashgan ikkita zamonaviy kampusga ega. Asosiy majmuadan o'quv va ma'muriy binolar, yotoqxona hamda axborot resurs markazi joy olgan. Yangi ochilgan bino IT yo'nalishiga ixtisoslashgan bo'lib, axborot texnologiyalari va multimedia sohasi bo'yicha tahsil oladigan talabalar uchun haqiqiy IT olamiga aylanish kutilmoqda. Две даты – это открытие нового кампуса, IT-кампуса и 5-летие университета. Bugun bizda qo'shaloq bayram. Avvalo universitetimiz ochilganligining 5 yilligi bo'lsa, ikkinchisi IT kampusimizning foydalanishga topshirilayotgani bo'ldi. Faoliyatimiz davomida ta'lim sifati va yoshlarning zamonaviy bilim olishini har doim eng oliy maqsadimiz deb bilganmiz. Shu kunga qadar 800 nafardan ortiq yoshlar bitiruvchimizga aylandi. Ular kelgusida mamlakatimizning maktabgacha ta'lim, arxitektura va menejment sohalarida yetuk kadrlar bo'lib xizmat qilishini eng katta yutug'imiz deb bilamiz. Universitetda ta'lim jarayonlari, maktabgacha ta'lim, arxitektura, elektron biznes, axborot texnologiyalari, multimedia, dietologiya va nutritsiologiya, koreys tili hamda menejment yo'nalishlari bo'yicha olib boriladi. IT kampusini hozir o'zimiz aylanib chiqqanimizda talabalar va ishchilarga juda ham qulay sharoitlar yaratilganligiga guvoh bo'ldik. Birgina shu kompyuter jihozlarini oladigan bo'lsak, u eng oxirgi ilg'or programmalar ishlashga mo'ljallangan kompyuterlar bilan jihozlangan. IT sohasini rivojlantirish uchun kelajakda 5 milliard dollar eksport erişimiz gerek ve onda albatta IT ta'lim tizimi juda ham muhim rol o'ynaydi çünkü 5 milyar dolar eksportni albatta yoshlar qiladi. Shuning uchun ta'lim tizimini rivojlantirish umuman respublikamiz uchun juda muhim. 5 milyar dolar eksportga chiqish uchun bizdan oldimizda 300 mingga yaqin yuqori malakali mutaxassislarni tayyorlashimiz kerak IT sohasida. Va bu universitet O'zbekistonning oldiga qo'yilgan maqsadga erishishga juda katta yordam beradi. Yangi ochilgan kampus yordamida eng ilg'or IT ta'lim tizimini joriy qildi. Nafaqat chiroyli bino, balkim ta'lim mazmuni, ta'lim sifati, umuman xalqaro bozorga yoshlarni, mutaxassislarni tayyorlash tizimini yo'lga qo'yish reja qilgan. O'tgan 5 yillik faoliyat davomida universitetdagi fakultetlar soni 2tadan 5taga yetgan, talabalar esa 1000 nafardan ziyod. Yangi kampus ish boshlashi bilan 10 dan ortiq kompyuter xonalari va karovking zonalarining barchasi talabalar ixtiyoriga topshiriladi.